bismillahi rohmanir rohim bugungi darsimiz ye harfi haqida mana pastdan ikkita nuqta keldi ye alohida shakli ye mana bu yerda so'z boshida so'z o'rtasida so'z oxirida tushunarli pastda ikkita nuqta bo'lsa ye bu ikkita nuqta tepaga chiqib qolsa nima harf bo'lar edi t bo'lar edi shuning uchun nuqtani bilsak bo'ldi harfni e, anglab olish qiyin emas juda oson miyamizda nuqtani keltiramiz bo'ldi pastda ikkita nuqta ye tepaga chiqib qolsa t pastda bitta nuqta bo'lsa b bu bitta nuqta tepaga chiqib qolsa n tepada uchta nuqta bo'lsa chuchuk s bo'ladi s tilla uchini ikkita tishni orasidan chiqaramiz y y asosiysi hammasi y harf pastda ikkita nuqta keldimi y deb aytaveramiz hop mana b ni o'qiyman keyin a ni keyin y ni keyin t ni pastda bitta nuqta b to'g'rimi ikkita nuqta bo'lsa y bu ikkita nuqta tepaga chiqib qolsa t bo'ladi bayt yeda to'xtayman nega tepasida dumaloq belgi keldi dumaloq belgi kelsa pastidagi harfni to'xtatib qo'yadi bayt uy degani hmm? bayt siya ko'ylak mana bu yerda si mana s ni o'qiyman keyin ini keyin yni keyin a siya hmm? kiyimlar kiyim siya si si ni no o'qiyman ye, no si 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 ye, ye ni o'qiyman keyin ani a ni cho'zaman nega adan keyin mana bunday alif keldi siya b b d tebrataman b ni siya b kiyimlar siya b hop mana bu yerda qoidani o'rgatyaptilar ye harakatsiz bo'lib mana yni harakat yo'q a i usi yo'q undan oldingi harf kasallik bo'lsa mana undan oldingi harf nima t t kasallik bo'lsa kasl nima edi i edi to'g'rimi kasallik bo'lsa i tovushini cho'zib o'qiladi mana tin tin. mana qoidani yana bir qaraylik ye harakatsiz bo'lib mana yni harakati yo'q to'g'rimi a i usi yo'q undan oldingi harf kasallik bo'lsa undan oldingi ya'ni orqasidagi harf t to'g'rimi qanday bo'lsa kasallik bo'lsa ya'ni i bo'lsa deyaptilar mana shu i ni tovushini cho'zib o'qiymiz tin ha ikki bor cho'zamiz tin anjir degani ho'p bayt bayt uy degani b a y t bayt pastda bitta nuqta b bu ikkita nuqta y tepaga chiqib qolsa t bayt siya b kiyimlar mana siya yana asini cho'zaman ya ey degani ey bola ey o'rtog'im ey do'stim borku o'sha ey yena asini cho'zaman pastda ikkita nuqta ye a pastda ikkita nuqta kelsa ye ikkita nuqta tepaga chiqib qolsa nima edi t ya yeah, ey degan tin mana anjir tin anjir a na qayerda degani mana A ni o'qidim keyin ye ni o'qidim da to'xtab qoldim nega tepasida dumaloq belgi keldi Ay n ni o'qidim keyin an. mana bunday tepadan pastga pastdan tepaga o'qiymiz ai na a na ayna qayerda degani ay ni a Ayna. na, -na, -na mana yozilishini o'rgatyaptilar alohida -ok shakli bo'lsa yoki so'z oxirida kelsa yarmi tepaga chiqadi chiziqchadan yarmi deyarli pastga tushadi mana so'z boshida bu chiziqchadan tepada nuqtalarni pastga qo'yaveramiz. bu yerda so'zni o'rtasida mana chiziqchadan tepada ye pastda ikkita nuqta bo'lsa y ikkita nuqta tepaga chiqib qolsa t pastda bitta nuqta bo'lsa b bitta nuqta tepaga chiqib qolsa n bo'ladi to'g'rimi tepada uchta nuqta bo'lsa nima harf edi s harf Xo'p, bayit uy degani b a ye t bayit mana bu yerda ham yozilishini o'rgatyaptilar ko'ryapsizmi ma? mana chiziqchadan tepada yozayotganimizda xuddi shunday chiziqchadan tepasida bo'lsin bayit uy degani siyab kiyimlar siya Din. Ye, bolib, uzadan, harif, yani harif, i bolse, çözemiz, Din. tina ye harakatsiz bo'lib o'zidan oldingi harf ya'ni orqasidagi harf i bo'lsa shunda ini cho'zamiz degan qoida o'tdi shunday ma'noda tini to'xtab qolaman tin anjir degani ayni yeda to'xtab qoldim nega dumaloq belgi keldi keldida yeni to'xtatib o'qi dedi ya'ni yni harakatlantirma dedi ay na ay ni a ay na nima edi tarjimasi mana qayerda degani bugungi darsimiz shundan iborat